先睹为快。Geçtik mi? Yakında aşkını var mı da? Var, aldınız mı? Nima tamoq yeysizlar? Bu yer nima tamoqlar bor? Polo, lag'man, so'men, kabob qatorliqlar bor. Onda olsa bizga 3 taksilar men 10 zık kebap keltiring. Bo'ldi, sal taqib turing. Tamoqlar chiqdi, yana lozim. Lazım emas, rahmat. Undaqda yaxshi qimmatlanadi. Xo'jayin, hisob qilib o'ting. Qancha bor? 50 qo'y. yaqin 表示附近的意思。yaqin ashxana 表示饭馆的意思。ashxana oldi taraf 表示前面的意思。oldi taraf yiyish 表示吃的意思。yiyish polo 表示抓饭的意思。polo lagman 表示拌面的意思。lagman kebab 表示烤肉的意思。kebab somen 表示炒面的意思。somen manta 表示包子的意思。manta lazım 表示需要的意思。lazım hujayin 表示老板的意思。hujayin isawat 表示结账的意思。isawat pul 表示钱的意思。pul边看边学。 Geçtik mi? Yakında aşkını var mı da? tinchlikmi? yaqinda ashxana barmi? 你好，附近有饭馆吗？ tinchlikmi? yaqinda ashxana barmi? Var, aldınız mı? bar aldingizdilar? 有，就在前面。bar aldingizdilar? Nima tamoq yeysizlar? nima tamoq yeysizlar? 请问你们吃什么？ nima tamoq yeysizlar? Bu yer nima tamoqlar bor? bu yerda nima tamoqlar bor? 你们这里都有些什么饭呢？ bu yerda nima tamoqlar bor? Polo, lag'man, so'men, kabob qatorliqlar bor. polo, lag'man, kabob, so'men, manta qatorliq tamoqlar bor. 都有抓饭、拌面、烤肉、炒面、包子等。polo, lag'man, kabob, so'men, manta qatorliq tamoqlar bor.
Unda bo'lsa bizga 3 ta silliq bilan 10 ziq kebab keltiring. Undaqda bizga 3 taxsa lag'man 10 ziq kebab keltiring.那就给我们来3盘拌面10串烤肉吧。Undaqda bizga 3 taxsa lag'man 10 ziq kebab keltiring. Buldu sel tahir. Buludu sel tahir qiling. 好的，请稍等。Buludu sel tahir qiling. Tamamlar çıktı yeni lazım. Tamıqınlar çıktı. Yana nima lazım? 你们的饭上来了，还需要什么？ Tamıqınlar çıktı. Yana nima lazım? Lazım emas, rahmat. Lazım emas, rahmat. 不需要了，谢谢。Lazım emas, rahmat. Ondaqda yaxşı qınıvetleri. Ondaqda yaxshi qini marhamat. 那好，请慢用。Ondaqda yaxshi qini marhamat. Xo'jayin, hisob qilib o'ting. Xo'jayin, hisobot qilib o'ting. 老板结账。Xo'jayin, hisobot qilib o'ting. Qancha pul? Qancha pul? 多少钱? Qancha pul? 50 koy. 50 koy. 50元。50 koy。要点总结。Ashkhana 表示饭馆的意思。Ashkhana Polo 表示抓饭的意思。Polo Lagman 表示拌面的意思。Lagman Kebab 表示烤肉的意思。Kebab Somen 表示炒面的意思。Somen Manta 表示包子的意思。Manta Hujayin 表示老板的意思。Hujayin Hisawat 表示结账的意思。Hisawat Pul 表示钱的意思。Pul Koi 表示元的意思。Koi